Mənə ismim Nur Muradov Elbik. Hazırda Exadel kompaniyasında dasturçu, .NET dasturçu bölüb işləb gələyəmən. Xoş, cüdayam xursan böldüm təklif qılgərləriz üçün. Başım Osman geyitdi. Hərəkət qılamız bugün, xuda xoğlasa, dəpir mavzusu bu üçü. Bir ümumi dərs ötüşkü. Qoldan kelgənçi oson və düşünərli qılıb bilimlərimizin ulaşıq hərəkət qılaman. Kiyin, əgər vaxtımız qalsa yox, daha olasa, autentifikasiya haqda özgünə gəpləşib ötəmiz. Əgər vaxtımız yetməyədən bəlsa, demək, kiyinki streamlərimiz gəb bu mavzu qalışı mümkün. Yapıyor, yapıyor. Elbek ana, əgər də YouTube kanalını ko'rgan bo'lsanglar, Elbek ham aynan dasturlash sohasida ta'lim bo'yicha ham ancha tajribaga ega. Menimcha bugungi suhbatimizda u Elbek ham unchalik qiyin bo'lmaydi. Xudo xolasa ko'ramiz. Qani bo'lmasa Elbekka asosiy so'zni sizga beraveraman. Men orada qanaqadir savollar, qo'shimchalar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'rtoqlashib birgalikda nima qilaveramiz, o'tkazaveramiz. Bu yerda yana akamiz bor ekan, ya'ni o'sha Exadelda ya'ni siz bilan bitta faoliyatda yurib olib boradigan. Xo'p, ismlari Doniyor aka Janiyev. Doniyor aka Janiyev ham o'zini bir qator tanishtirib borsalar, albatta bugungi suhbatimizda bu aka ham o'zini fikrlarini berib borsa, juda ham xursand bo'lgan bo'lardik. Assalomu alaykum. Aytganday, ismim Doniyor. Exadel kompaniyada ishlayman, birgalikda Elbek bilan. Endi savollaringiz paydo bo'lsa, javob berishga, yordam berishga Elbekka yoki qo'shimchalar bo'lsa qo'shtiraveraman. Shu Elbek. Xo'p, rahmat eslatib o'tganingiz uchun hammaga. Ya'ni YouTube'da kanalimni yuritaman dasturlashga oid o'zbek tilidagi darslarimiz bor. Va aynan nimaga buni eslatyapman? Chunki bugun xo'p ushbu darsni jarayonini tezlashtirish uchun xo'p nima qildim? Dasturni strukturasini oldindan tuzib qo'ydim. Xo'p, ozgina endi dasturlashda yetarli ko'nikmalar, bilimga ega bo'lgan inson, misol uchun, ushbu arxitekturada yaqqol ba'zi kamchiliklarni ko'rishi mumkin. Misol uchun, data layerga chiqarib yoki kontrollerlarda birdaniga kodni yozib ketamiz mana bu yerda. Mana shularda aytish mumkinki, repozitoriyaga chiqarib, ma'lum bir patternda ishlatib, alohida layerlarga chiqarishni maslahat berish mumkin. Lekin bu bizani asosiy mavzudan Dapper texnologiyasini chuqur o'rganishdan chetda olib ketadi. Shuning uchun agar arxitektura bo'yicha bilimlaringizni oshirmoqchi bo'lsangiz, YouTube kanalimda aynan arxitekturaga oid darslar bor, shularni ko'rib, u yerda aynan xatolarni topishga yoki o'rganishga harakat qilishingizni maslahat beraman. Bu yerda hech qanaqa ba'zi arxitekturaning qonun qoidalari, ba'zi dasturlash prinsiplari buzilishi mumkin, chunki bu albatta demo veb-sayt hisoblanadi. Xo'p, bugun nima qilishimizni oldindan ko'rsatadigan bo'lsam, birinchi navbatda nima proyekt yaratamiz? Biz web API proyekt yaratamiz. Bu deganiki backendni o'zi, frontdan kimdir keladi, ushbu ma'lumotlarni olgan holda bizaga bizani veb-saytimizni ishlatadi. Xo'p, mana bu yerda veb-sayt o'zi nima haqida? Hozir ma'lumki, ko'pchilik uydan ishlayapti, ayniqsa dasturchilar COVID boshlangandan buyon ofisga chiqishgani yo'q va ishlash jarayonini qandaydir qilib bizani project menejerlarimiz boshqarishi kerak. Kim necha soatda nima qilayotganini bilish kerak. Shunda bizani platformamizda ishchilarni ro'yxati bo'ladi va ishchilar registratsiya qilish mumkin bo'ladi va login qilish mumkin bo'ladi. Va admin roliga ega bo'lgan ishchi, ya'ni hamma foydalanuvchilarni danalarini qo'lga kiritish mumkin bo'ladi.
demak user degan kontrollerimiz bo'ladi va records, ya'ni bir kun mobaynida nima qilganlikni belgilaydigan class. Shunda biz ana rekordimizni mana bu yerda nima borligini ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni dasturni yozish jarayonida ko'rsataman. Demak, rekord bo'ladi. Unda misol uchun foydalanuvchining ID'si, rekordning o'zining ID'si, qaysi sana uchun o'sha ma'lumotni kiritayotgani, necha soat ishlagani va dasturlashda bilsangiz ticket degan narsa bor. Ya'ni qaysi ishni qilgani bu ticketlar Trello yoki Jira'dagi bitta misol uchun kartochka hisoblanadi. O'sha kartochkada nima qilganligini, nima qilish kerakligi yozib qo'yiladi. Ana o'sha ticketni nima bilan tanib olsam, misol uchun buni oshib boruvchi sonlar bo'lishi mumkin. Misol uchun birinchi ticket 1000 bilan boshlansa, ikkinchisi 1002. Shunaqa qilib davom etish mumkin. Ticket shunaqa belgilanishi mumkin. Va o'sha ticketga qo'shimcha ravishda nima qilganini description holatida yozmoqchi bo'lsa, shuni ham yozib qo'yish mumkin. Bu umumiy olib qaraganda bizani baza bilan ishlaydigan ma'lumotlarimiz hisoblanadi. Va aynan Dapper yordamida bugun sizlar bilan mana bunday operatsiyalarni qilamiz. Ya'ni get, pot, post, put va get, post, put. Qolganlari esa put bo'lishi mumkin, ya'ni update qilish uchun metod bo'lishi mumkin. Agar mana aynan mana shu tushunchalar bilan sizda qanaqadir tushunmovchilik hosil bo'layotgan bo'lsa, demak HTTP tushunchasi haqida what is HTTP deb qidirib qanaqa metodlari bor HTTPda shularni o'rganib olishingizni maslahat beraman bu darsni, demak qaytadan ko'rishga kelganda. Bo'ldi. Demak, bu dasturimizni qanday ishlash edi? Va dasturimizni sizlar ham o'zlaringizni kompyuterlaringizga olib olishlaringiz uchun GitHub'ga qo'yilgan. GitHub'ga kelib, xo'p, Elbek mana bu linkni, demak, tarqatishlarini so'rab yuboramiz. Agar YouTube'ga qo'yilsa, description'dami, biror joyda qo'yilsa, demak, bizni ko'rayotganlar ushbu repozitoriyga ega bo'lishlari mumkin. Albatta, nimada description'da men qoldirib o'tib ketaman bu narsalarni. Katta rahmat. Bu yerda readme qo'yganman. Boshidan nima qilish ketma-ketligi va agar watch qilsangiz, mana bu yerda har safar qanaqadir o'zgarish bo'lsa, sizga misol uchun xat borishi mumkin. Start qilib qo'ysangiz esa mana akkauntim uchun foydali bo'lishi mumkin. Qilgingiz kelmasa, manda erinchoq bo'lsangiz, shart emas qo'yish. Xo'p. Endi darsni o'ziga o'tamiz. Struktura haqida ozgina gaplashamiz. Siz, demak, repozitoriyni o'zingizning kompyuteringizga olganingizda ikkita proyekt bo'ladi. Birinchisi API, bunda bizani butun dasturimiz logikasi yoziladi. Ikkinchisi database. Databasedan boshlaymiz. Databasedda bu SQL data tools deydi buni. SQL data tools deydi. Ya'ni solutionimizning ichida bazani yozishimiz va bu orqali sheriklarimiz ishlashimiz mumkin va buni GitHub'ga qo'yish mumkin bo'ladi. Agar men misol uchun o'zimni kompyuterimda hamma klasslar, hamma table'larni, stored procedure'larni agar yozib qo'yganimda bu demak bu bazaga sizni accessingiz, ya'ni ishlata olmas edingiz. Shuning uchun mana bunaqa baza yaratdim proyektning ichida. Bu yerda stored procedure'larni ko'rishingiz mumkin. Agar misol uchun stored procedure table qanaqa ishlashini bilmasangiz, SQLni bilimlarini bir takrorlab oling. Va bu yerda ikkita table bor. Birinchi record, ikkinchi user. Birinchi userdan boshlaymiz, keling. ID'si bor, unique identifier, bu GUID ma'lumot turiga to'g'ri keladi. First name, last name, email, bu hammasi string ma'lumot turiga to'g'ri keluvchi varchar, password saqlanadi. Murakkabligidan uzoqlashish uchun passwordni hech qanaqa hash qilmasdan oddiy qanday kelsa o'shani saqlaymiz. Va rol.
rollarimiz ikki xil bo'ladi, admin yoki worker. Int bo'ladi. Bu 0 yoki 1. Demak, kalit so'ziga 0 yoki 1 sonlariga mos keluvchi roller bo'ladi. Buni keyinchalik enum ma'lumot turida saqlaymiz. Keyingisi record, demak bu bir kunlik ma'lumot. Unda o'zini ID'si bo'ladi. Bu yerda default holatda new ID saqlanadi. Agar yuborilmasa, yuborilganda, demak nima yuborilgan bo'lsa o'sha saqlanadi. Ikkinchisi user ID, ya'ni bu ma'lumot qaysi foydalanuvchiga tegishli ekanligini ko'rsatuvchi foreign key deydi buni. Ya'ni kalit, boshqa jadvalga kalit. Date qaysi kun uchun kiritildi, necha soat ishlagani, ticket va description. Demak, oldin tushuntirganimiz bilan bir xil. Ba'zi sort procedure'larni yozib qo'yganmiz, bu saqlangan proseduralarni tarjima qilsak bo'ladi va buni keyinchalik ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Sort procedure syntaxi juda ham oddiy, qiyinchilik tug'ilmaydi buni tushunishda. Ya'ni protsedura yaratiladi, shunaqa nom bilan udalis qilish, misol uchun mana bunaqa tarzda bo'ladi. Bu nima uchun? Bu, demak, SQL bazamizga aloqador bo'lgan kodni C# ichiga yozmaslik uchun, demak, protsedura yozib qo'yganman. Xuddi shunday qilib boshqalarini ham bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun loginda email bilan password, ya'ni parol yuboriladi. Mana shunga teng bo'lgan userni olib kel degan buyruq mana shu bo'ladi. Xo'p. Ana endi ma'lumotlar bazasini strukturasi tanish bo'lsa, ana endi publish locations, demak mana shu SQL data tools loyihasiga aloqador bo'lgan narsa bilan tanishib o'tamiz. Bu demak publish location qayerda mana shu bazani biz yaratib berishimiz kerak. Mana shunday 2 marta ustiga bossangiz, mana shunday sizda ekran chiqadi va bu avtomatik tarzda local db MS SQL demak connection stringiga jo'natiladi va agar bunday baza bo'lmasa, demak mana shu yaratiladi va bizni skriptimiz nomi mana bunaqa bo'ladi. Xo'p. Siz nima qilasiz? Publish deysiz. Men oldin publish qilib qo'ygan ekanim. Sizda mana shunaqa aylanish boshlaydi. Xo'p. Mana push complete successfully deydi. Ana endi bu bilan tanishgan bo'lsak, ana endi skriptlarga o'tamiz. Xo'p, yana bir SQL loyihasini o'ziga xos jihati mana shu publish bo'lgandan keyin qanaqa skriptlar yuritilishi kerak, mana shuni ham yozib qo'yishimiz mumkin. Misol uchun biz baza yaratilgandan keyin mana bu skriptni yuritamiz. Bu yerda ko'rsatib o'taman. Object Explorerga kelib yangilasak, time tracker ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda paydo bo'ldi. Bu o'sha tablelar record bilan user va mana programmability'ga, stored procedure'ga kelsa bizni yozgan proseduralarimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Ana endi yana SQL data tools'ga oid bo'lgan narsa, mana bu yerda agar e'tibor bersak, script desak, post deployment, pre deployment yoki build bo'lishi yoki build bo'lmaydigan skriptlar bo'lishi mumkin. Endi mana bu ikkalasini tushuntirib o'taman. Publish qildik, hozirgina ko'rganingizdek, o'sha publish qilingandan keyin yuritiladigan skriptlarimiz bu post bo'ladi. O'sha publish qilishdan oldin bazada qanaqadir o'zgarishlar yoki yuritilishi kerak bo'lgan skriptlar bo'lsa, bu pre-deployment skripti yoziladi. Xo'p. Post pre-deployment tushunarli bo'lsa, ana endi post deploymentimiz o'zi nima borligini ko'ramiz. Bu merge statement, agar SQLni murakkab mavzulardan xabardor bo'lsangiz, bu nima qiladi? Agar mana bu danlar bo'lsa update qiladi. Agar bo'lmasa qo'shadi.
Mana shunaqa. Merge statement ham juda ham keng qamrovli ravishda ishlatiladi production level dasturlarda. Shuning uchun buni bilib qo'ygan maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, database project bilan hamma narsa tushunarli bo'lsa, demak keyingi API projectga tushishimiz mumkin, lekin bundan oldin shoshilmaymiz-da, 1-2 minut savollarga ajratamiz. Hozirgacha savollar bormi? Kimdadir agarda qanaqadir savol bo'ladigan bo'lsa, bemalol mikrofonni yoqib berishingiz mumkin bo'ladi. Endi savol bor edi. Hozir time tracker database bu yerda hozir bir kishi ishlamayapti, bir nechta kishi ishlaganda siz yaratilgan database u nima qilish uchun, u odam ham ishlatish uchun shu yaratilyapti. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Menimcha agar savolingiz to'g'ri tushungan bo'lsam, bu local db da publish qilyapsiz, buni boshqa kishi ko'ra olmaydi-ku. Demoqchisiz shunaqami? Ha, shunday, shunday. Yo'q, zo'r savol. Yaxshi ilova bo'ldingiz. Bu demak hozir hamma o'rganuvchilar o'zini kompyuterida buni yarata olishi uchun time tracker bunaqa qilingan. Ya'ni localda saqlangan. A buni keyinchalik publish qilish uchun database projectni ustiga bosamiz. Mana bu yerda publish degan narsa bo'lishi kerak. Publish mana. Mana bu yerda xohlagan joyimizni aytishimiz mumkin bo'ladi. Browse qilamiz, xohlasak Azure'ga, xohlasak boshqa network'ga qilib, demak, ma'lumotni yozib qo'yamiz. Va appsettings.json'ga localdb dan, demak, o'sha qayerga publish qilgan bo'lsak, o'sha yerni ko'rsatib qo'yamiz. Shunda u hamma uchun ishlatsa bo'ladigan proyekt bo'ladi. Bu esa bizani hozir o'rganishimiz uchun o'zimizni kompyuterimizda mana shu loyihani yarata olishimiz uchun bo'lgan skript bu. Yaratib bunday qilasizlar. O'zlaringiz kompyuterlaringizga Gitni GitHub orqali mana shu loyihani olganlaringizda publish qilganda, demak u o'zlaringizning kompyuterlaringizda ham paydo bo'ladi. Va proyekt 100% ishlashi kerak. Demak, yana bir savolim bormi? Bu yerda DevOps'da proseduralar yaratgansiz-ku? O'sha yerda ma'lumotlarni olish, o'chirish va hokazo qurat amallarni bajaradigan funksiyalar, to'g'rimi? Ba'zilari. Hammasi. Demak, u yerda biz o'sha kodlarni C# yozishimiz bilan SQL'da yozishimizni qani endi tezlik jihatidan bu yoqda SQL'da yozsak tezroq ishlaydimi yoki C#dan? Entity framework'dan foydalanib nima qilardik-ku? Entity framework mana buni o'zi yozib olardi. Mana bu narsani o'zi yaratib olardi. Biz esa o'zimiz yaratib qo'yamiz. Ko'ramiz hali ba'zilarini, misol uchun qarang, mana bu yerda record get all bor-a. Yoki misol uchun record insert yo'q. Ya'ni rekordni yaratish protsedurasi yo'q. Buni xuddi Entity framework o'zi qanaqa qilib yaratib olgan bo'lsa, demak, o'shanaqa yaratish yo'lini ko'rsataman va demak, Dapper juda ham nima deydi? Takomillashgan ORM deyilmaydi. Bu ORM degan object object relation mapper mi? Shunaqa edi. Dapper nomi mikro ORM hisoblanadi. Ya'ni u ORMning kichkinasi. Va kichkina bo'lgandan keyin ba'zi nima funksiyalar, ba'zi feature'lar bo'lmasligi mumkin. Shuning hisobidan ba'zi hollarda o'zimiz mana shunaqa script yozganimiz ma'qul, ba'zi hollarda esa Dapper o'zi taqdim etuvchi tayyor xuddi Entity frameworkga o'xshaydigan metodlardan foydalanganimiz ma'qul. Uni ikkalasini ham Dapper ishlatishda ko'rsatib o'taman. Keyin tezlik haqida gapirildi. SQLda yozilgan narsa baribir tezroq bo'ladi, chunki to'g'ridan-to'g'ri query amalga oshirilyapti. Entity frameworkda generatsiya bo'lishi vaqti, uzuni ichidagi layerlari bor, ko'proq vaqt oladi. Shuning uchun agar sizga tezlik kerak bo'lsa, yoki Dapper ishlatiladi yoki Adonet. U ham bir xil SQL query'lar bilan ishlaydi. Ha, hozir shuni so'ramoqchi edim. Ado bilan
Dapper'da kanaka farkı var. Tezegi de. Sonuçta. Elbek, malum ben cevap versem bu soruya. Malum öyle değil mi? Değil mi? Aha. Karayın, Dapper'da içi de Adonet var. Entity Framework içi deyem Adonet var. Adonet bu natif nirok narsa. Şuna bismi, o doğrudan doğru işlediğin narsa. Bu hammanın tayyida turgan ildizi deb hisoblasak bo'ladi. U Dapper bilan Adoni orada agar tezlikka taqilsak, Dapper bilan Adoda farqi pachti yo'q. Nimaga deganda u ham bir ichida Adoni ishlatyapti. Lekin Adoda biz to'g'ridan to'g'ri va kamroq narsa qilishimiz mumkin. Ammo Dapper qaysidir ma'noda bizni yengillashtiradi. ORM degan joyi aytildi. Mikro ORM. ORM'dagi funksiyalar bor. Dapper'da bor. Adoda unaqa narsalar kamroq. Ustiga o'rama bo'lyapti. Qancha ustida o'rama ko'p bo'lsa tezlik pasayadi, ammo funksiyalar ko'payadi, bizga yengillashadi. O'sha tarafdan. Agar sizga o'ta tezlik kerak bo'lsa, Adonet. Yo'q, tezlik muhim bo'lsa, lekin ja unchalik emas, farqi millisekundlarda. Siz sezmaysiz. Uni juda katta kompaniyalar sezishi mumkin. Lekin sizga sezilmaydi. Misol uchun Google sezishi mumkin mikrosekundlarda, chunki u yerda millionta odam o'tirgan bo'lishi mumkin bitta narsada. O'shanda ishlatilishi to'g'ridan to'g'ri. Lekin Dapper va Adonet Dapperda maslahat beraman ishlatishdi, chunki farqi umuman sezilmaydi. Bir millisekund farqlanmasa ham farqi yo'q. Savolingizga javob bergan bo'lsam. Javob berdim savolingizga? Tushunarli, rahmat. Endi o'sha Adonet Dapper ORM degani bizadan table ko'rinishida, ya'ni jadval ko'rinishida kelayotgan ma'lumotni bizani klasslarimizga moslab beradi. Ana shu mapperlik xususiyati, ya'ni bir turdan jadvaldan listga ko'chirib beryapti. Adonetda adashmasam qo'lda yozishimiz kerak, mana bu kolumni mana bu propertyga moslab ber deb. Ana mana shu joyi eng bir Dapperni ishimizni tezlashtiradigan joylar joydan biri hisoblanadi. Xo'p. Ana endi database loyihasi, ya'ni ma'lumotlar bazasi loyihasi bilan tanishgan bo'lsak, ana endi sekin API loyihamizga o'tamiz va birinchi bu yerda ko'zga tashlanishi mumkin bo'lgan narsa data. Ya'ni ma'lumotlarimiz. O'sha bizanda user bor, nomlari, propertylari, o'sha ko'rgan propertylaringiz, rekordimiz bor. O'sha ko'rgan propertylaringiz ID, user ID, date, hours work, ticket description. Va shu. Bu yerda boshqa aytarli hech narsa yo'q. DB connection factory'ga qaytamiz. Xo'p. Records controllerimiz bor. Boshda hozir avtorizatsiya mablag'larga e'tibor bermaysizlar, kommentariyadagi narsalarga. Bu yerda e'tibor berilishi kerak bo'lgan narsa. Xo'p, connection factory'ga ham e'tibor bermaymiz dedik. Bizani realizatsiya qiladigan bugun metodlarimiz. Get all'ni realizatsiya qilamiz. Get by user ID rekordimizni, demak, o'sha kunlik kiritilgan ma'lumotni foydalanuvchining ID'si bo'yicha qabul qilsin va rekordni qo'shish mumkin bo'ladi. Rekord degan obyekt orqali va uni o'chirish mumkin bo'ladi. Mana bu yerda agar readme'ga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, record controllerda homework degan qismi bor. Buni chiroyli qilib yozib qo'yaman. Hozir GitHubda unchalik chiroyli ko'rinmayapti. Update bilan get by ID, ya'ni rekordni o'zini ID'si bilan olish endpointlarini, ya'ni metodlarini o'zingiz uy vazifasi sifatida qilasiz. Hozir 4 tasini o'zim ko'rsatib beraman va bularni 2 tasi protsedura orqali va bittasi Dapperdan to'g'ridan-to'g'ri Dapper orqali bo'ladi. Users controller. User controllerimiz foydalanuvchi admin faqat hamma ma'lumotlarni, hamma foydalanuvchi ma'lumotlarni olishi mumkin bo'ladi. Bu get all, demak, users degan endpoint bo'ladi. Endpoint bilan metodni aralashtirib ishlatayman. Agar misol uchun ASP.NET tushunchalaridan xabardor bo'lsangiz, endpoint degani bizani kontrollerimiz ma'lumot taqdim qilayotgan metod. Qisqacha qilib, sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam. Hop.
Kings registratsiya qilish mumkin va login qilish mumkin. Xo'p, bu hamma foydalanuvchilar mana bu ikki metoddan foydalanish mumkin bo'ladi. Buni esa faqat admin rolidagi, demak, odam mana shu endpointdan foydalanishi mumkin bo'ladi. Xo'p. Bu yerda vazifa bo'ladiki, update, ya'ni foydalanuvchi o'zini ma'lumotlarni o'zgartirish imkoniyatini endpointini yaratasiz va foydalanuvchining ID'si bo'yicha uni ma'lumotlarini qabul qilish, demak, endpointini yaratasiz. Va bu faqat admin uchun bo'lishi kerak bo'ladi va u yerdagi vaqt kamayish tartibida sort qilingan bo'lishi kerak bo'ladi. Demak, vazifa mana shu ozgina murakkab bo'lishi mumkin. Endi birinchi qiladigan ishimiz ma'lumotni bazaga kiritib chiqarish uchun Dapper'dan foydalanishni o'rganamiz. Vaqtimiz qolsa, autentifikatsiya bilan mana bularni realizatsiya qilamiz. Agar vaqtimiz qolmasa, keyingi hafta xudo xolasa mavzularni davom ettiramiz. Xo'p. API loyihasi yuzasidan savollar bormi struktura bo'yicha? Tezlashamiz. Agar savollar bo'lsa, bo'lmasa davom ettiraveraman. Davom ettiraman hozir endi. Davomida savol bo'lishi mumkin. Birinchi users controllerdan boshlaymiz. Birinchi implement qiladigan endpointimiz get all bo'ladi. Xo'p. Va undan oldin, xo'p, birinchi project struktura va database struktura bilan tanishdik. Modellar bilan, kontrollerlar bilan tanishdik. Endi Dapperni o'zini dasturimizga kiritib olamiz. Xo'p. Dapper ishlashi uchun bizga mana bunday library kerak bo'ladi. API loyihamizga boramizda manage nuget packages deymiz. Nuget paket bu oldindan aqlli programmistlar tomonidan yozib qo'yilgan ma'lum bir loyihalarni dasturimizga yozib olish uchun kerak bo'ladigan play marketga o'xshaydigan joy. Xo'p, SQL clientni ustidan chiqamiz. Bu bizga baza bilan aloqa o'rnatishga yordam beradigan kutubxona. Bu ko'ryapsiz, menda ustidan chiqilgan. Hozir video yozilayotgan paytda 3-chi versiyasi eng yangi versiya ekan. Keyingisi bizda Dapperni o'zi kerak. Dapper deymiz. Va mana bu yerda Dapper Sam Saf, Saffron Mark Gravel. Va mana shu pasti 100 million, ya'ni 97 million, 98 million download skachat bo'lgan loyiha. Install qilamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, MicroRM, SQL Server, MySQL, SQLite, Firebird va juda ko'plab boshqa dasturlar bilan birga ishlash uchun yaratilgan deyapti. Saqlanish bo'lindi. Va endi boshlaymiz. User controllerimizga kelamizda. Birinchi get all metodini realizatsiya qilamiz. Bazaga borish uchun avvalambor biz baza bilan aloqani o'rnatishimiz kerak bo'ladi. O'sha aloqani o'rnatish qanaqadir ko'prik hosil qilish degani, ya'ni bir sohildan ikkinchi sohilga, dastur sohilidan ma'lumotlar bazasi sohiliga ko'prik o'rnatishimiz kerak. Endi o'sha ko'prik biz bir marta bazaga borib qaytib dasturimizga kelganda yo'qolib ketmasa, foydalanuv yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Ya'ni qanaqa oqibat? Biz xohlamagan insonlar, ya'ni bizni holatimizda dasturchilar, hakerlar o'sha ko'prikdan foydalanib bizni bazamizdan ma'lumotlarimizni olib chiqib ketib qolishi mumkin. Shuning uchun biz
ma'lum oradagi aloqani yaratganimizda uni buzib tashlanishini inobatga olishimiz kerak. Buning uchun using statementi bor. Usingni ichida qanaqa resource yaratsak, o'sha mana bu qavslar tugaganda uchib ketadi. Biz var connection deymiz. Va mana shu yerda bize oldindan yozib qo'ygan db connection factory'ni ishlatamiz va unda get get connection degan metod bor. Mana shuni yozib qo'yamiz. Va bu yerda factory'ni dependency injection orqali olamiz. Get connection. Endi get connection nima qiladi? Shu yerda bitta narsa qo'shib ketmoqchi edim va aytib ketmoqchi edim. Savol berildi hozir chatda. NC framework asosiy farqi nima Dapperni? Menimcha bu savolga biz javob bergan edik. Keyin mana shu using bo'yicha bir chuqurroq tushuntirib keting, chunki bu yerda ko'proq tushunish mumkin, tushungani bor, tushunmagani bor. I disposable nima kerak, nima kerak emas. Managed unmanaged narsalardi agar. Endi aynan shularga chuqur kirmasligi uchun soddaroq qilib tushuntirdim. Endi может I disposable ga kirib ketsa, уже garbage collector ga o'tib qolib, mavzuyimizni juda chetlashib qolish mumkin-da. O'sha resurs, ya'ni ko'prik yo'q qilib ketib, foydalanib bo'lganimizdan keyin yo'q qilib ketish o'sha usingni asosiy vazifasi bo'lyapti menimcha. Xo'p, men sal qo'shib ketay, mana shu disposable haqida ozgina endi baribir tushuncha bo'lish kerak. Bizda agar ikkita narsa bor, mana bizda C# aytiladi, o'zi tozalaydi, biz xotira haqida o'ylashimiz kerak emas. Lekin bu yerda hozir biz yana qanaqadir ko'prikni uzish haqida gapirdik. Bu yerda ikkita narsa bo'ladi, manager degan narsa bor, unmanaged boshqaruvchi va boshqarmaydigan narsalar. Boshqaradigan bu C# ning ichida bo'ladigan hamma amaliyot boshqariladi. Lekin C# dan tashqari bo'ladigan amaliyotlar, masalan, database ga ulanadigan, boshqa narsa yoki qanaqa text to fileimizga yozadigan narsalar bu unmanaged. Buni biz bilmaymiz. Yopildimi, ochildimi? O'shaning uchun using ishlatiladigani asosiy maqsadi shundan bo'lyaptiki, bu using o'shani yopib qo'yadi va tozalaydi. Bizga mana shu garbage collector ga aytadi, tozalab qo'ygin dedi. Shu asosiy maqsad usingda ishlatish. To'g'ri. Rahmat kattakon. Endi get connectionga qaytamiz. Biz configuration buni ASP.NET'ni umumiy bilimlarini bilgan holatingizda iConfiguration interface haqida bilasiz. iConfigurationni bizga dependency injection orqali berib yuboryapti va unda get connection degan get connection string degan metodni yozib qo'yilgan va connection stringimizning nomi. Xo'p, agar o'tadigan bo'lsak, upsetting ismimizga connection string degan mana connection strings degan o'zi bo'lim bor. O'sha bo'limning ichida local connection degan bo'lim bor. Va buni demak, tanib olish uchun local connection so'zi ishlatiladi va uni qiymati mana bu qiymat hisoblanadi. Qachonki bizga biri so'ralganda, ikkinchisi, ya'ni qiymati beriladi. Get connection'ga kelganiz. Va bu ham IDB connection factory ham dependency injection orqali olinadi. Ya'ni interface so'ralganda uni realizatsiyasini berib yuboramiz. Buni startupda registratsiya qilib qo'yganman. Transient holatda, ya'ni har safar so'ralganda har safar yangilar. Shunaqa. Mabu connection string aynan 5 minutdan buyon gapirayotgan ko'prigimiz ana shu connection SQL connection string hisoblanadi. Va aynan bu biz usanis qilgan Microsoft Data SQL client degan kutubxonadan olib kelinadi. Keyinchalik buni debugga qo'yaman. Foydalanayotgan paytimiz mana shu connection stringni ko'rsatish uchun. Ko'prik yaratildi. Endi nima qilamiz? Endi o'sha aloqani connectionni ochamiz va aloqani yopib qo'yamiz shu yerning o'zida. Bu yana demak ishni aniqroq qiladi.
Yani connection mana bu yerda o'sha resursdan foydalanamiz. Ochish, yopish uchun. Xo'p. Biz nima qabul qilamiz? Var. Userlarni qabul qilishimiz kerak. Usersni qabul qilamiz. Mana bu yerda e'tibor beramiz task bilan action result bu ASP.NET'ning umumiy bilimlari bo'lgani uchun. Demak, bunga chuqurlashmaymiz. Await, async await bu demak, asinxron dasturlashni ikki asosiy kalit so'zi. Demak, shular orqali biz asinxron dasturlashni yozishimiz mumkin bo'ladi. Connectionimiz orqali nima qilamiz? Mana bu yerda sort protseduramiz bo'lishi kerak. Protseduralarga o'tib user get all, ya'ni user jadvalimizdan hamma ma'lumotni olib kelsin. Demak, shundan foydalanamiz. Yozib qo'yilgan protseduralardan foydalanish uchun yoki umuman olganda qandaydir SQL zaprosni ishlatish uchun Dapper'da query degan metod bor. Query async. Biz asinxron dasturlashni ishlatayotganimiz uchun async versiyasini ishlatamiz. Query async. Endi buni parametrlar bilan tanishib o'tamiz. SQL degan parametr bor. Ya'ni qaysi zaprosni ishlatay. Ikkinchisi param degan parametr bor. Ya'ni qanaqa misol uchun e'tibor bersangiz, mana record get by user id da parametr bor, user id. O'sha. Uchinchisi mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Transaksiya. SQLda transactions degan narsa bor. Balki transaksiya ishlatayotgan bo'lsak, mana shu parametrni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Timeout necha minutda yo'qolib ketsin. Ya'ni necha minut agar mana shu necha sekund aynan mana shu so'rovimiz amalga oshirilsa, xato qaytarsin va command type. Ya'ni qanaqa tipdan foydalanamiz. Ya'ni bu protsedura bo'lishi mumkin. Yoki mana bu yerda biz o'zimiz string, misol uchun str select bildizcha from dbo user deyishimiz mumkin. Va bu holda bizani command type'imiz command type degan enumdan text degan qiymatni tanlaymiz. Mana shunday holatda hop tekstni tanlagan bo'lsak, bu yerda biz str ni yozib qo'yardik. Va bu yerda esa param deb hech narsa parametr bizga shart bo'lmagani uchun parametrni o'chirib qo'yamiz. Xo'p. Endi shu ham ishlaydi, lekin umuman olib qaraganda bu dastur optimal dastur hisoblanmaydi, chunki biz SQL zaprosimizni demak C# dasturimizni ichiga yozib qo'ygan bo'lamiz. Connection mayli shunday ishlatib ko'raylik, keyin mana bu nimaga o'tkazishni ko'rsataman. Proseduraga o'tkazishni ko'rsataman. Bu bizga qaytarish kerak usersni. Action result bo'lgani uchun OK. Users to list. Listga kirib qaytarsin. Yuritib ko'ramiz. Selektor yozganman zapros. Hop, mana shunaqa qilib bizning API'miz ishga tushdi. Birinchi users. Connection string'ni ko'rsatmoqchi edim sizlarga. Connection string'imiz bizada demak, offsettings'da nima belgilangan bo'lsa, o'sha mana shu yerda keltirildi. Va SQL connection orqali yaratib berildi. Davom etamiz. Hop, keldi get all metodiga. Connection'ni yaratdi. Mana bu yerda Microsoft SQL connection tipida var yozib ketaman, murakkab. Demak, tiplarda var
ancha dasturni soddalashtiradi va bu yerda SQL connection bu yerdan qaytarilayotganini bilganimiz tufayli buni qanaqa tipligini bilib olamiz. Xo'p, STRimizni saqlaymiz qildik. Mana bu yerda STRni ko'rishimiz mumkin. Await query async va incorrect syntax new keyword user. User kalit sözü bazada saqlab qo'yilgan tur bo'lgani uchun adashmasam bu xato beradi. Shunaqa. Va bizda ikkita ma'lumot publish qilganimizda saqlanib, ya'ni bazada saqlanadi. Birinchisi John Doe degan admin va ikkinchisi Joanna Doe degan ishchi. Mana shunaqa. Endi kontrollerimizda SQL'ni yozgan holatda shunaqa bo'lsak, endi biz protseduramizni protseduraga ko'chiramiz. Bizning protseduramizning nomi nima edi? Hop, dbo get get ya'ni user pastga get all. Ana shu protseduramizni saqlab qo'yamizda. Endi yaxshi koder bo'lish uchun, demak, birinchi o'zgaruvchilarni tepada yozib qo'yganimiz ma'qul. Biror bir ish bo'lishdan oldin. Va SQL degan qismiga protseduramizni berib yuboramiz. Ana endi command type desa stored procedure. Endi chiroyli bo'lishiga men ahamiyat beraman. Endan to'liq qilsak ko'rish osonroq. Yani SQL bo'lganda buni olsin, command type da buni olsin. Dasturimiz qayta ishga tushsak. Aynan hech narsa o'zgargani yo'q. Birinchi endpointimiz ishga tushdi. Xo'p, savollar yo'q menimcha. Yo'q, biz davom etamiz. Keyingi qiladigan ishlarimiz ham aynan mana shu ishni ozgina boshqacharoqlari bo'ladi. Shuning uchun copy qilamiz, paste qilamiz. Connection ochiladi. Registratsiya qilayotgan paytda e'tibor bersangiz, nima yo'q. Hech qanaqa protsedura yo'q. Biz Dapper'ın özü takdim etdigan birorta metod qidirib ko'rdik va bilsak, Dapper'ın özüde hiç qanaqa insert degan metod yo'q ekan. Xuddiki ANSI framework o'xshab, insert async hech narsa yo'q. Endi buni qanaqa qilib to'g'rilaymiz. Register qilayotgan payt Dapper'ni o'zida bo'lmasa, Dapper'ni yordamchi kutubxonasi bor ekan. Uning nomi Dapper Simple CRUD, ya'ni oddiy CRUD operatsiyalarini bajarishga yordam beruvchi metodlarni jamlab bitta kutubxona sifatida jamlab qo'yishgan ekan. Buni mana bu yerda qoldiraman. Sizlar ham o'zingiz qilishingiz mumkin bo'ladi. Simple CRUD. Xo'p. Endi agar misol uchun kimdir protsedura yozib, uni ham registratsiya uchun ham protsedura yozib, tayyor qanaqadir metoddan foydalanmoqchi bo'lsa, ANSI framework davrlarini sog'ingan holda. Aynan mana shu simple CRUD'ni ustanayiz qilishingizga to'g'ri keladi. Xo'p, bizada var something nimadir hozircha nima borligini bilmaymiz. Await qilsin, kutib tursin. Connection bizaga insert async degan metod paydo bo'ldi. Insert async qilsin. Biz userimizni berib yuboramiz. Endi qaraymiz, nima qaytaradi? Available by default inserts into table matching the class name. Default holatda classning nomi nima bo'lsa, o'shanaqa table qidiradi. Bizada user mi? User degan table qidiradi. Topadimi? Topadi. Demak, biz hech qanaqa
o'zgartirish shart emas, default holatda ishlaydi. Agar bizani table'imiz nomi boshqacha bo'lsa, attribute qo'yish deyapti. Mayli. Biz buni qo'shib turmaymiz. Insert filters out column and any columns with key. Key attribute bilan filter qilib chiqadi deyapti. Xo'p. Va returns the ID primary key of the newly inserted record. Ya'ni ID'ni qaytarar ekan. Biz ID nima berdi saqlaymiz. Shu yerda nima deymiz? New ID deymiz. Endi new ID'ni tipiga qaraymiz. Null bo'lishi mumkin bo'lgan int ekan. A biz esingizda bo'lsa, userimizni ID'sini unique identifier bu GUID'ga to'g'ri keladi degan edik. Nima qilamiz? Insertni, demak, mana shu xato bilan ko'rishgandan keyin birinchi navbatda bizga uchun yozib qo'yilgan kutubxonalar har doim ham bizning talabimizga javob bermasligini bilib olamiz. Bu birinchi xulosamiz va o'zimiz qo'limizda yozgan narsa bizning kontrolimiz ostida ishlashini ko'ramiz. Demak, bu yangi ID yaratmoqchi bo'ladi. Bizda esa unaqa demak, funksiya yoki o'zini tutishi kerak emas. Shuning uchun ikkita parametr berib yuborish mumkin ekan. Mana shu uchburchak qavslarning ichida birinchisi ma'lumot turimizning ID'si, ikkinchisi ma'lumot turini o'zi. Ana mana shunaqa qilsa xatodan oldini olgan bo'lamiz. Endi buni men oldindan mana shu xatoni ko'rganim uchun bilyapman. Agar misol uchun sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana shuni ishlatmasdan return tipini o'zgartirib hozir ishlatib ko'rasiz. Bu xato beradi. Xo'p. Ana endi biz yangi ID'miz new ID GUID tarzda qaytadi. Shu yerda bitta validatsiya yozamiz. Agar new ID teng bo'lsa, GUID'ni default holati empty bo'ladi, bo'sh bo'ladi. Xuddi intda 0 bo'lgani kabi. Agar new ID'miz 0 bo'lsa, return qilsin problem. Problem degan action result bor. Ya'ni qanaqadir problem bo'ldi bazada. Bu yerda foydalanuvchiga xat yozib yuborishimiz mumkin. Unable to create user. Nuqta. Bo'lmasa okay jo'natsin, biz o'sha ID'ni new ID'ni jo'natsak bo'ldi. Proseduramiz ishlatilmaydi. O'chirib tashlasak bo'ladi. Insert. Tsvagir ishga tushdi. Register. Test. Email test.test.com. Password rolimiz ishchi bo'lsin. Va o'sha yangi yaratilgan ID'ni bizaga yangi mana shu yerni o'zidan ID yaratgan edik jo'natib yubordi. Agar misol uchun qanaqadir xato bo'lsa, violation of primary key constraint. Bizaga xato keladi. Cannot insert duplicate key. Xo'p, GUID generator degan veb-sayt bor. Shu yerdan misol uchun GUID'larni generate qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Generate qilas, copy qilas, har doim yangi ID hosil bo'ladi. Shunaqa. Registerni ham ko'rib turganingizdek realizatsiya qildik. Endi hozir xato berganda mana bu yerdan xato keldi, u mana bu yerdan emas. Shuning uchun, misol uchun exceptionlarni handle qilish uchun ham bizning dasturimiz mo'ljallanmagan exceptionlar uchun ushbu dasturni, demak, filtrlar qo'yib, o'zingiz takomillashtirishingiz mumkin bo'ladi. Shu yerda comment yozib ketaman. You can add global filters to global filter shart emas, biz try catch ham bo'lishi mumkin. Or try catch catches, try catch bo'lsin, to handle exceptions. Exception level o'zlari ishlab olasizlar. Ha, bu yerda bitta validatsiya qo'shilgan.
bu user yuborilgan userni ham validatsiya qilish o'zingizga havola bo'ladi. Masalan, so, validate user. Validate user. Mana shunaqa. Endi hop. Bu yerdan oladigan xulosamiz, demak, biz uchun oldindan yozib qo'yilgan kutubxonalar har doim ham bizani talablarimizga javob bermaydi va bu production, ya'ni bizneslar uchun kod yozayotgan paytimiz ba'zan xavfli ham bo'lishi mumkin. Ya'ni kutilmaganda ishlab turgan dasturimiz yangi bir nyuanslar chiqarib qolishi mumkin. O'shanda biz ozgina qiyin holatga qolamiz. Endi login. Loginni o'zimiz yozgan stored procedureni ishlatish orqali realizatsiya qilamiz. Using connectionni ochamiz. User prosta proseduramiz nomini o'zgartiramiz. Bizda login edi. User login. User login ga o'tganimizda email passwordni qabul qiladi va o'shalardan foydalangan holda select statement amalga oshiradi. Ochsin. Xo'p. Kutsin, query async qilsin, proseduradan foydalansin. Yopsin va mana shu yerda bitta tekshiramiz. Endi bu users emas. Login bo'lganda faqat user qaytadi. User agar 0 ga teng bo'lsa return qilsin. Not found. Topilmadi degan narsani. Ha, from header bilan from body nima farqi bor? From body bu xo'p, HTTP request response degan tushunchalar bilan o'zingiz tanish bo'lishingiz kerak. HTTP hypertext protokol. O'sha protokolni bir necha qismi bor. Xuddiki HTML'ni bir necha qismi header, body bo'lgan kabi HTTP so'rovini ham bir necha qismi bo'ladi. Requestni route bo'ladi, yo'li biz har doim bilgan URL, uni header bo'ladi. Unda turli xil ma'lumotlar saqlanadi, autentifikatsiyaga bog'liq misol uchun. Va body bo'ladi. Unda yaratayotgan, mana bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu yerda from body desa bo'ladi, lekin default holatda postda body bo'ladi. From body deb qo'ysa bo'ladi. Ya'ni uni tanasida keladi. Ma'lumotni qayerda jo'natishingiz, demak, bu yerda katta ahamiyat kasb etadi. Route misol uchun from route desa, u hammaga ko'rinadigan URLda paydo bo'lib qoladi. Routeni hali ko'ramiz qayerda routeni ishlatish mumkinligi. Header bo'lsa, u ko'rmaydi. Developer tools ni ochganingizda, demak, uni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, body desa, demak, body da ham formalardan olingan turli xil obyektlarni, ma'lumotlarni jo'natish, demak, odat tusiga kirgan. Endi HTTP misol uchun security, ya'ni xavfsizlik jihatdan qanaqa bo'ladi, bularni demak o'sha autentifikatsiya darsida chuqurroq ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Ancha savolga javob berdim. Davom etamiz. Protsedura nomini saqlaymiz. Endi e'tibor bersak, bizani protseduramiz o'zingina murakkab. Email bilan passwordni yuborish kerak. Va eng asosiysi bizlarda bu email bilan password bor. Buni qanaqa qilib, demak, queryga berib yuboramiz. Esingizda bo'lsa, param degan parametrni nomini kiritgan edik. Demak, mana shuni yuborishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, param nima qabul qiladi? Bir necha yo'li bor. Adonet bilan ozgina ishlagan bo'lsangiz, dynamic parameters degan narsa bor, o'zgaruvchi parametrlar. Xavfsizlik jihatdan misol uchun olib qarasa, to'g'ridan to'g'ri nima yuborilsa o'shani yuborish SQL injection degan demak ataka turi bor, ya'ni hakerlar bizani bazamizda misol uchun 1 plus 1 ni yuborganda ko'ramiz mana shuni. Email teng misol uchun
Mavi bir teng birga bo'lsa, hamma danlar qaytib qolishi mumkin bo'ladi. Shuni SQL injection deydi. Agar to'g'ridan to'g'ri biz parametr sifatida yuborsak yuborilgan danlarni, u ozgina xavfsizlik jihatdan xato bo'ladi. Shuning uchun aqlli bo'lsa oldindan masalan parametr dynamic parameters degan tur yozgan u. Demak shunaqa xatolarni oldini olishga yordam beradi. Dynamic parameters bor. Yaratamiz. New qilib olib. Parameters add desek, parametrlarga qo'shsak, nimani qo'shamiz? Xo'p, mana shu yerda email deymiz. Email, demak bu parametr nomi bo'ladi. Protsedurimizda nima bo'lsa, uni qiymati, yuborilgan emailning qiymati bo'ladi. Xuddi shunday qilib passwordni yuboramiz. Passwordni qabul qilib oldik. Va endi param degan parametrga parameters degan o'zgaruvchimizni yozib yuborsak bo'ladi. Ozgina SQLga qo'lingiz kelib qolgandan keyin, ya'ni Dapperga, mana bularni bemalol o'chirib tashlasangiz bo'ladi nomini, parametr nomi ishlab ketadi. Va bu yerda transaction deganda uje aniq bo'lmagandan keyin null berib yuborishingizga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Timeoutda ham null berib yuborasiz. Menga yoqmaydigan qismi yangi kelgan dasturchi, masalan bu yerdan menga procedure parameters berib yuboradi, bu nimaligini biladi, men bu nullni nimaligini bilmaydi. Uchun Dapperni chuqur bilish kerak. Shuning uchun odamni qiynamaslik uchun aynan o'sha parametrlar nomi bilan berib yuborgan yaxshi, qolganlari null ko'rinishida ketadi. Xo'p. Endi userni list holatiga ko'chirish shart emas. Userni o'zi qaytsa bo'ldi. Test qilamiz. Bizda login bor. Xo'p, admin tt.uz admin password. Demak, o'sha ma'lumot qaytarildi. ID'si birinchi, ikkinchi ismi. Demak, shunaqa. Mana bu route hisoblanadi. Mana bu response body hisoblanadi. Ya'ni javob. Mana bu header bo'ladi. Mana bu yerda try qilsak, mana bu body bo'ladi. Request body mana. Parametr yo'q. Xo'p, ko'rib turganingizdek, userni demak, kirgizib, uni registratsiya qilish, admin uchun hamma userlarni ma'lumotlarini olib kelish va login funksiyalari amalga oshirildi. Bu vazifa tariqasida, masalan, update bilan delete qilishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni admin ma'lum bir o'ziga foydalanuvchilarni, ishchilarni udalits qilish funksiyasini yozishingiz kerak bo'ladi va uni adminga aynan bog'lash esa autentifikatsiyani shu keyingi demak mavzuimiz shu haqida bo'ladi. Ikkinchi hop kontrollerimiz records controller. Tez aytib o'taman, kontrollerlarning nomini ko'plikda kontroller so'zi yordamda yaratilish odat tusiga kirgan. Xo'p. Buni Gitga jo'natib qo'yamiz. Shu commitlar bilan, masalan, mana shu yerda time stamp qo'yilganda, masalan, YouTube'da bemalol mavzular bo'yicha bo'lim-bo'lim sifatida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shu holatda kelish uchun o'sha aynan implement user features commitiga borib, mana shu demak, dars davomida qanaqa holatda bo'lsa, shuni ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi records ko'tamiz.
Rekord sıkıntısını aldın. 5000 soru var mı? Şuraya cevap verişim mümkün. Bence soru yok. Şimdi. Get all. Rekordda demek get all metodu. Endpoint yani. Bunda ham umuman olganda shunga o'xshash bo'ladi. Faqat ozgina yo'nalish boshqacharoq. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu yerda protseduralarimiz orasida record get all degani bor ekan lekin. Ya'ni mana shundan foydalanar ekanmiz. Record get all. Ana o'sha query async chaqiriladi. Bu yerda misol uchun tip yozilmasa o'zi avtomatik qilib olarmikan? Chunki men ko'p holda tip yozib qo'yardim. Users bo'lib ketadi, nima farqi yo'q hozircha. Records get all. Mana bo'sh qaytardi, demak o'zi hech narsa rekordimiz yo'q edi. Users mas records. Xo'p, mana bu yerga e'tibor berayotgan bo'lsak, dinamik hol ma'lumot turi bo'lib qaytadi deyapti. Demak, u ma'lumot turini biz klassimizga moslab berish uchun o'zi bu klassga moslash bu Dapperning o'zi asosiy ishi. Uni mana shu yerda uchburchak qavslarda tipni belgilab qo'yamiz. Bizga record klassiga moslab bersin. Va bu yerda userda ham nimagadir tashlab ketaman. Dapper mapper dedik o'zi, ma'lumotni nimaga moslab beradi? Ya'ni klassimizga. Userga moslab bersin. Aynan mana shu moslab berish bizani uchburchak qavslar ichida tipni berish bilan yoziladi. Xo'p. Rekordga moslab berdi. Get all'imiz ham ko'rib turganingizda realizatsiya bo'ldi. Endi get by user ID. Proseduramiz mavjud. Rekord get by user ID. Get by user ID. Rekordga moslab bersin. Bu ham list qaytarsin. Ishlatib ko'ramiz. User ID. Biz mavjud hamma userlarni olib olamiz. Solution bu. Could not find sort procedure record get by user ID. Get all by user ID ekan. Shuning uchun copy paste qilishni afzal ko'rish kerak. Har doim qo'l bilan yozgandan ko'ra. Procedure function get all expect parameter user ID. User ID kutyapman deyapti. To'g'ri. Va parametrni yana bir jo'natish yo'li anonim object deydi, new deyiladi. Mana shu yerda ko'rsatib o'taman bo'lsa. New nima user ID bizga kelgan user ID dan foydalanamiz. Argument cannot convert from anonymous type with user ID to string deyapti. Hozir buni parametr sifatida berib yuborish kerak emasmi? Parametr.
Topa doğru. Stikol gelse proseduran bir paramız. Anonim object sıfatı hem ibarış mümkün. Bu yana bir malumat dura. Aşırı değil mi soru için? Learn about anonymous objects in C sharp. Gelecekteki desturçlar için bitikler kolları yapmam. Hop. Anne de işlep geçiş gerek. Get all users. Adminimiz için. Adminimiz kırıtken iş saatlerini görmek için bize hala admin hiç derse kırıtmadan. Boş kaytardım. Endi yaxshi bo'lardi, misol uchun rekordlar ham, ba'zi rekordlar oldindan kiritib qo'yilganda. Dasturni o'zingiz yaratayotgan paytingiz, bu siz uchun vazifa bo'ladi. Publish locations ga kelasiz. Merge ma bu yerda bitta turgan bo'lsa, merge user uchun kopya qilasiz, merge ni rekord uchun yozasiz. Ya'ni ana bu ID'lardan foydalanasiz misol uchun. Va e'tibor bering, merge user dan keyin misol uchun rekordni qilish kerak chunki rekord userga bog'liq. Shunaqa. Bu demak merge ni yanada chuqurroq o'rganishingiz uchun yo'l beradi. Shunaqa. Add. Addni biz simple crude degan o'sha Dapperni bitta kichkina kutubxonasini yozib olgandik, o'sha orqali bajaramiz. Uning uchun ham mana shu kodni olamiz. Create qilamiz. Bizga hozir bu kerak emas. Mayli ochsin. Records. Insert haqida ko'rgan edik. Insert async. Qanaqa ma'lumot turi? Record ma'lumot turi. Va bular uni parametr sifatida ko'rilmaydi. Rekordni boramiz. E'tibor beramiz, agar mana bu rang o'zgina boshqacha bo'lsa, name key simplified. Men tushunib olyapman, shart emas mangani bu narsang degan. Endi bu nima qaytaradi dedik? Yangi kiritilgan ID ni kiritadi dedik. ID'miz lekin bizda int bo'ladi. Shuning uchun biz nima dedik? ID'mizning turini yuboramiz, guid dedik va qolgan ma'lumot turimiz record deb qaradi deymiz. Endi bu aynan mana bu kutubxonaga bog'liq bo'lgan narsa, shuning uchun ozgina odamni xafa qiladi. Umumiy bo'lmagani uchun. Xo'p, ya'ni guid new id connectionni yopgandan keyin tekshirib ko'ramiz if new id guid turlari ega bo'ladigan default holatdagi qiymat empty ya'ni bo'sh guid ko'rdingiz har xil narsalar bo'ladi mana bunaqa chiziqcha yana keyin ketadi chiziqcha uni bo'sh bo'sh holati qanaqa bo'ladi 0000 chiziqcha 0000 chiziqcha 0000 chiziqcha shunaqa buni yana guidlar haqida agar ma'lumot ega bo'lmasangiz Google dan so'rab bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Agar bo'sh bo'lsa, nima qaytarsin? Demak, qanaqadir muammo bor. Return problem. Unable to create record. Record man yarata olmayman. Shunaqa javob qaytarsin. Agar hammasi bundan o'tib olgan bo'lsak, hech narsa qaytarmasdan biz yangi record ID'ni new ID'ni qaytarishimiz okay ko'rib maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunaqa. Shunaqa, shunaqa. Va add qilishimiz mumkin.
Biz avval userlarni birortasini olib kelamiz. Bu yerda tayyor o'sha quit bir marta beradi. Bu lekin har doim bir xil bo'ladi. Ticketimiz misol uchun birinchi ticketimiz 1000 bilan boshlansin. Va description o'shanda 0 bo'lsin birinchi ticket bo'lgani uchun. Va mana bu yerda yangi ID'ni qaytardi. Bazaga boramiz. New query qilamiz. Select yulduzcha from GBO record. Description qilsangiz bizga kiritgan ma'lumot turi bu yerda borligini ko'rishimiz mumkin. Description 0. Ours worked. Mana shunaqa. Yuksiyada savol bor edi, hozir post qilyapsiz-ku. O'sharda post qilayotganda guardian o'zi yaratib beradi, o'sha funksiya yaratgansiz. Yo'q, bu default holatda swagger o'zi bitta qiymati bor, qarasangiz hamma joyda bir xil. Mana. Ha, o'zi beradi, u xato emasmi? Men boshqatdan bu yoqda auto generation deb qo'ygan ekanimda. To'g'ri. To'g'ri, bu after generate bo'lishi kerak. Lekin baribir swaggerdan o'tib olish uchun. Ha, beradi lekin. Ha, swaggerdan o'tib olish uchun mana bu yerda hech bo'lmasa default holatdagi guidni yuborishimiz kerakda. Aslida o'zi nima qilinadi? Mana bu yerda record data keladi. Ya'ni data transfer object degan tushuncha bilan tanish bo'lsangiz kerak. Unda ID degan pole bo'lmaydi. Endi bu demoda ancha osonlashtirish uchun bitta o'sha class bilan ishlayapman. Nima qilinadi? O'sha record map qilinganda map density deylik. Ha. Map density bo'lganda uni ID'sini nima qiladi? Guidda bizda new ID degan narsa bor. Mana shu yerda yozib qo'yiladi. Yoki SQLni o'zida new ID degan metod bor, o'shandan foydalanadi. Biza ID'ni qo'lda yaratyapmiz osonlik bo'lishi uchun. Agar misol uchun buni mapperni ham qo'shadigan bo'lsam, yana bizani dapperni o'rganishimizdan bir qadam uzoqqa olib ketadi. Lekin yaxshi e'tibor berdingiz. Qo'yib shunaqa bo'lishi mumkin. Yana savol bor? Va nihoyat oxirgi delete metodimiz bor. Delete metodimiz bor. Va buni o'sha simple crude'dan foydalangan holda ishlatib ko'ramiz. Yoki keling birinchi o'sha uchun store procedure yozaylikda. Records delete store procedure'imiz bor ekan mana. Delete DBO from where ID yuborilgan ID. Hop. Ana mana bun bilan bir xil bo'ladi. ID nomi ID bo'ladi. Protseduramiz record delete command type store procedure protsedura. Agar misol uchun qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu yerda realize this endpoint using simple crude library. Kutubxona bilan qilishingiz ham mumkin. Lekin kutubxonaga bog'liqlik yaxshi ish emas, oldin aytganimizdek. Bizda ma'lumot bor mana shu. Dalis qilib ko'ramiz. Xo'p. Dalis bo'ldi, okay, qaytardi. Proseduramiz umuman olganda ishladi. Lekin bu yerda biz OK qilib records to list qilib qo'yaman. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana bu yerda query async emas. Misol uchun execute scalar degan narsa bor.
Misol uchun bizaga query proseduramiz bizani hech qanaqa execute degan metod bor. Execute async. Bu hech qanaqa map qilmaydi, execute qiladi faqat. Yuborilgan protsedurani amalga oshirib, number of rows effect nechta qator o'zgartirilgan bo'lsa, shuni qaytaradi. Affected rows. Bu int o'zimizning oddiy int 0 bo'lishi mumkin. Agar misol uchun udalis qilinganda ko'proq bo'lsa, ko'proq bo'lishi mumkin. If misol uchun affected rows teng 0 ga bo'lganda bizda qanaqadir problema bor, bu problema qaytarsin. Unable to delete misol uchun record. Chunki misol uchun unaqa record o'zi bo'lmasligi mumkin. Buni endi validatsiya jarayonida yoki boshqa layerlarda misol uchun ko'rish mumkin bo'ladi. Problema qaytarsin, bo'lmasa hamma narsa udalis bo'lgan bo'lsa, nima qaytarsin? Effect rollsni o'zini qaytarsin. Qaytib realizatsiya qilib ko'ramiz. Ya'ni ishga tushib ko'ramiz. Menimcha agar gridni esdan chiqarmadim. Shu yerda bor. Bizda 500 error qaytaryapti. O'zi bu to'g'rimi yo'qmi? Unable to delete record. Ja 500 qaytarish shart emas. Biz uchun konfliktmi yo biror narsa boshqa narsa qaytarsa ham bo'lardi. Lekin xato qaytaryapti. Endi misol uchun buni ham yanada zo'r qilish mumkin. Buni misol uchun qanaqadir response degan klassga urab, xato bo'lsa xato yuborib, ma'lumot data qaytsa data qaytarib, chiroyli qilib, misol status kodlar yozib qilishimiz ham mumkin. Endi lekin u arxitekturaga bog'liq bo'lgan boshqa narsalar. Xo'p, mana shu dapperga umumiy kirish e'tibor berayotgan bo'lsangiz, update bilan get by id o'zingizga qolyapti. Buni demak yana o'zingiz qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu vazifa sifatida. Hop. Bo'ldi. Shu yergacha savollaringiz bormi? Biz hozir demak ikkita entity'ni ma'lumotlar bazasiga kirgizib chiqarishni realizatsiya qildik. Bu dapperda faqat nima deydi, SQL skriptlari yoki proseduralarni to'g'ridan-to'g'ri jo'natish orqali ishlamayotganda. To'g'ridan-to'g'ri qilsak, hech qanaqa kutubxonaga bog'liqligimiz qolmaydi. Agar misol uchun uni entity framework kabi ishlatamiz desak, simple crud degan dapperni kutubxonasini ishlatishimizga to'g'ri keladi. To'g'ridan to'g'ri, lekin agar misol uchun proseduralarni ishlatmoqchi bo'lsak, dapper aynan shu uchun yozilgan. Juda ham tez bajarib beradi. Va juda ham soddalik bilan bajaradi. E'tibor bersangiz, rekordga o'zi nima qilib beradi. Hech qanaqa misol uchun entity frameworkni o'rganish uchun odam kamida bir hafta sarflashi kerak. Agar manda bo'lsa, misol uchun o'sha bir hafta ham qiynalish bilan o'tadi. Bu juda ham oddiy, hech qanaqa qo'shimcha terminlari yo'q, birorta narsasi yo'q, shunchaki yozib ketaveradi. To'g'ri, faqatgina ozgina SQLdan bilim talab qilinadi. Shunaqa ekan. Misol uchun entity frameworkda ko'pchilik entity frameworkni boshlanishda o'rganish maslahat bermaydi. Men Tim Curryda darslarni ko'p ko'raman, aytadiki, entity framework professionallar uchun deydi. Professional degani o'zi ancha yillik tajribasi bor, o'z ishini ustasi degan. O'z ishini ustasi bo'lish uchun yangi endi dasturlashni o'rganayotgan odam uchun bu xato ish bir tarafdan bo'ladi. Chunki entity frameworkni o'rganish uchun misol uchun o'zi nima
nimani tushunish kerak? Migrationni tushunish kerak bo'ladi. NC frameworkni o'zini texnologiyalari, o'zini feature'larini yaxshilab tushunish kerak bo'ladi. Chunki ozgina murakkablik joyi bor. Ha, entity frameworkda ichida tushunish kerak bo'ladigan feature'lar juda ham ko'p. To'g'ri. Xato chiqadi, keyin o'tirib zerikishni boshlaydi odam. Manda shunaqa ko'p bo'lganda to'g'risi. Ne faqat entity frameworkni o'rganibman, faqat shuni bilardim. Endi ta'bir bilmasdim. Endi menimcha entity frameworkda davom etgan ma'qulroq menimcha entity frameworkdan o'rgangan odam. Agar o'rgangan bo'lsa to'g'ri, o'rgangan bo'lsa to'g'ri. Endi hozir aytib o'tdi, Dapper boshqa narsa, entity framework add-on. Endi men qo'shilmayman Elbekning gapiga. Dapperdan boshlash kelgan degan narsani, chunki sababi entity framework bilgandan juda ko'p loyihalarda ishlatilgan. Siz ishga kirganingizdan keyin uni bilishingiz kerak. Keyin entity framework lazy loading degan narsalar bor. Bular bilan o'rganish kerak. Keyin linkyu degan narsa bor. Linkyu bilan mana Dapperda linkyuni ishlatib bo'lmaydi. Linkyu bilan ko'proq ishlash kerak. Siz u dasturlashdan maqsad ishga kirib, oylik olib va ro'zg'orni bir tevratishda endi asosiy yoki bironta startup bo'lishi mumkin. Buni ham esdan chiqarmaslik kerak. Dapper qachon kerak? Dapper qachon sizda o'sha vazifangizga to'g'ri keladigan tezlik, kamlik qilsa ishlating. Bu qo'shimcha ma'lumot. Ko'plar bilmaydi Dapperni. 3-4 yil ishlagan, lekin Dapperga qo'li tegmagan. Bunaqalarni ko'rganman. To'g'ri. Lekin Dapperni plus tarafi SQL bilan juda yonma-yon ishlaysiz. Mana bu entity frameworkda yozilgan avtogeneratsiya bo'lgan SQL'larni siz optimizatsiya qilasiz va u tezroq ishlaydi. Sizlarga hozir yana qo'shimcha tariqasida aytib o'tib ketaman. SQL serverda profiler degan narsa bor, o'rnatganingizda. O'sha endi ko'plar e'tibor bermaydi. O'sha entity mana ko'rsatib o'ring SQL server profilerni. Mana bu narsada kirib, mana bu entity framework generatsiya qiladigan narsani ishlab olish mumkin. Hozir Dapperdagi holatda ham o'shani ishlash mumkin. Bayberda har bir Windows sistemi nima bo'ladigan bo'lsa, shu yerga kelib tracking qilsa bo'ladi. Bu qo'shimcha ma'lumot tarqasida. Hozir agar bir ko'rsatib beradi, hozir Elbek. Dehqonchasi yerda tushuntiring. Profiler o'sha C Sharpimiz nimaga kelganda, bazaga kelganda ko'prigimiz orqali. Ha. O'sha ko'prikda bu soqchida bu profiler. Sirasi kim o'tdi, kim qaytdi bilib o'tiradi. Mana hozir qarang. C Sharpimizdan ketdi bazaga. Profilerga o'tsak, mana compile, mana bu exec ushlab oldi, ko'rdingizmi? Ha, qaysi? Mana bu zapros bajarildi, mana bu o'tib ketdi dedi. Endi buni yana feature'lar bor, masalan, chunki mana read 118 ta read bo'lgan, nima boshqa bo'lgan. Qachon misol uchun qarang. Yana bitta ko'rsating. Start time. Hozir masalan begon odam kirsa, o'sha ID'larni dalillashtirib olar ekanda, to'g'rimi? Endi bilmadim, o'sha profillarni buzib kirgan bo'lsa bo'lishi mumkin, lekin qarang, mana bu yerdan misol uchun vaqtlarni solishtirishimiz mumkin. Necha sekundda bo'libdi, qarang. Mana bu yergacha bir xil, 51 gacha. Umuman vaqt sarflamaganmiz. Ya, rostdan nima vaqtlarmagan yo'q madashdim. Start time bilan end time bir xil, nechidir mikrosekund. Chunki hech nima yo'q. O'zi ma'lumot yo'q-da, qaytaradigan shuncha. Ha, ma'lumot yo'q. Ha, to'g'ri. Solchin. Shunaqa qiziq narsa. Login name nima solchin? Login mana serverimga kirgan login nima orqali kiryapti? Mana provider. Endi bu keyinchalik misol ba'zi zaproslar agar entity framework ishlasangiz ko'ringlar-da, mana shu zaproslar juda ham xunuk bo'ladi, mana bu yerdagi narsa. Juda ham xunuk bo'ladi. Bu yerda mana SQL mana bu bizaga ishlatilganini ko'rsatyapti. Siz hozir boshqa endpointni chaqiring. Boshqa endpoint misol uchun o'zingiz yozgan insertni chaqirib ko'ring. Bu yerda boshqacha ko'rsatiladi. Mana bu yerda getni olamiz. Mana bu yerda o'sha ma'lumot qaytdi. Ko'ramiz. Get all ishlatildi. Yo, storage procedure ishlatildi bu yerda. Siz anani boyunagi insert o'zi simple cratdagi bo'lgan narsani ishlatib ko'ring, nima qiladi?
Endi uni o'zgartirish kerak-da, men qaytib refaktor qilib qo'ygan edim uni. Nimani chaqirishdi? Mana shu yerda paydo bo'ladimi o'sha? Insert, yoklarni o'zgartiraym. Yo, paydo bo'ladi. User edi. String str select yulduzcha from dbo. Juda ham umid qilaman hozir mana shu visual sujana userni get olini mana bu yerda couldn't find sort procedure. Qanaqa sort procedure? Text. Profilerga o'tamiz. Mana bu narsa ishladi deyapti. Batching started, batching completed. Qiziq. Qiziq, qiziq narsalar. 3.60. Hech qancha deyarli vaqt olmayaptida. Mana mana shu zapros kirib ketdi dedi. Shunaqa chiqib ketamiz buni. Endi profiler bu yaxshi narsa. Yaxshi narsa. Aynan anti framework ishlatib o'rganib yurgan odam bir profilerni o'zida sketchat qilib ishlatib ko'rsa, anti framework naqadar xunuk mana bunaqa yozishini ko'radi. Zapros yozishini ko'radi. Keyin vaqtni ham o'sha yerdan tekshirish mumkin. To'g'ri, juda ham qiyin yo'llarda yuradi ba'zi bir queryalarni jo'natishda. Savollar yana bormi? Bitta savol bo'ldi. API yaratganman. API birinchi marta ishlashda nima deydi masalan? Get all yoki get user ID qiladigan bo'lsam, oladigan bo'lsam, danni birinchi marta chiqishda qiyin bo'ladi bu internetdami yoki meni dasturim arxitekturasi sal boshqa sotilgandami? Avvalambor kompyuteringizni kuchliligini tekshirish kerak menimcha. Kompyuteringizda agar muammo bo'lmasa, demak dasturda bo'ladi demaymiz. Ha, keyin o'sha dasturda dasturni o'ylab ko'rishimiz mumkin-da. Chunki men ham oddiyroq kompyuter ishlatganimda muammo bo'lardi. Dastur ishga tushishi uchun juda ham ko'p vaqt ketardi. Masalan. Shunaqa. Keyin dastur qiyin chiqadi, keyinisi chiqib ketaveradi, lekin necha vaqtda chiqarsa sal qiynaladi. Bilmadim, menga ham kattalar aytganda anti framework kash qilib qo'yadi, shunaqa degan javoblar bo'lgan. Lekin misol uchun o'zi aniq case yoki aniq misol uchun mana sizga yaxshi holat nimani ko'ring. Profilerni skachat qilib, birinchi marta qanaqa ish ketyapti, ikkinchi marta qanaqa ish ketyapti. Maylimi tushuntirsam shu joyida o'shadigan. Mayli. Qarang, birinchi marta anti frameworkni haydaganingizda hamma narsa yuklanadi. Birdan keladi. Shuning uchun anti frameworkda lazy loading degan narsasi bor. Lazy loadingda ishlatsangiz u hamma narsani birdaniga to'plamaydi, kerakli narsani chaqiradi. Birinchi chaqirishda hammasi chaqiriladi. Keyin cache bo'ladi, aytilgandek. Cache bo'lgandan keyin cache'ni olib ketasiz, sizga shuncha sezilmaydi. Lazy loadingda keyin bizda dependency injection degan narsa bor. O'sha birinchi haydaganingizda o'sha registratorlar o'tadi hamma joyga. U ham vaqt oladi. Bu siz aytganingizda arxitekturada ham muammo bo'lishi mumkin. Siz qanday qilgansiz? Lazy loading bu, keyin dependency injectionlar hammasi arxitekturaga taqaladi baribir. Tushuntira olgan bo'lsam kerak. Evet, tushundim, tushundim. Qalay, Dapper yoqdimi? Soddaligi. Tezligi. Sodda ekan, juda bu.
Endi misol buni qilish mumkin bo'lgan ishlar, buni hammasini repozitoriyga chaqirib, chiroyli qilish mumkin. Optimizatsiya qilib. Keyin qo'shib ketay, bu yerda get all degan funksiyalar paydo bo'ldi. Endpointlar. Bular get alllar qilinmaydi o'z odatda. Get all kamdan kam. Pagination degan narsa bor. Bu hamma ma'lumotlarni bazadan chaqirish xato narsa. Bu ham bir arxitektura takalladi. Bu arxitektura juda ham muhim narsa. Bizda layerdan to'g'ridan-to'g'ri chaqirilmaydi hech qachon. Detail deb gapirildi. Shuning uchun e'tiborli bo'lingizlar bu narsaga. Bu yerda faqat demo edi va bu to'g'ri ekan, shu to'g'ri bo'ldi. Mana bu Dapperni mana shu yerdan kontrollerdan chaqirsak bo'lar ekan degan narsalar bu xato. Dapper u yashiriladi bu qaysidir joyga. Dapperda yashirilgandan keyin oddiy bir metodda shunday chaqirilib qo'yiladi o'sha yashirilgan narsa. Shunaqa joylari bor. Buni esdan chiqarmaslik kerak. Ya'ni repozitoriy yaratishimiz mumkin. Protsedura shularni servislar nazarda tutyapti menimcha shuni. Servis ha, to'g'ri. Endi kimdirlar servis degan narsalar tushunmaydi, shuning uchun men sodda qilib gapirdim. Keyin iloji boricha unit testlarni yozsam esdan chiqmasin. Unit test juda ham bir foydali narsa. Proyektingiz qancha katta bo'lib ketsa, unit testlarga ham e'tibor qilish kerak. Shunaqa. Shunaqa. Masalan, shu mana bu yerda bitta logika yozilyapti. Qayerda edi? Mana bu yerda. Mana shuni test qilish kerak bo'ladi. To'g'ri. Endi bu juda ham boshqa mavzular bo'lib ketadi. Misol uchun shu paytgacha qilgan o'rganganlaringizni mana shu yerda qo'llashingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun repozitoriyga mana buni ko'chirish mumkin bo'ladi. Repozitoriyga. Bu yerda qanaqadir validatsiya servisini qo'shish mumkin bo'ladi. Yana shunaqa ko'p narsa bor. Qilish mumkin bo'lgan agar misol uchun repozitoriyni o'rgangan bo'lsangiz maslahat beraman, juda ham qattiq maslahat beraman. Mana shu repozitoriyga qo'llab ko'rishni. Anti framework kabi chiroyli repozitoriy chiqmasligi aniq. Ozgina chiroy xunuk chiqadi. Base repozitoriyni qilishda misolga boshqacha bo'lishi mumkin. Lekin iloji bor, yo'q emas. Ozgina critical thinking deydi-ku. Ozgina o'zbekchada boshni qotirib o'ylanish kerak faqatgina deydi. O'ylanish kerak. Ya, to'g'ri. Endi yana savol bordi, Doniyor aka, detal haqida qanaqadir nimadir aytib o'tib ketdilar, detalni nimasini aytdingiz? Qanaqadir bu demo variant dedingiz, aslida boshqacha bo'lish kerak dedingiz-ku. Shunday. Mana shuni nima demoqchiliklarini yaxshi aytsam. Qarang-da. Userni biza olganda password qaytaramiz, ko'rdingizmi? Bu narsa aslida ya aslida bu bo'lishi mumkin emasda bu. Bu degani agar admin xohlagan ishchisini parolini olsa degani o'zi bu xato ishda bu. Sizlar tasavvur qiling, Telegramni adminlari sizni akkauntingizga kira olsa. Noto'g'ri narsa. Juda ham noto'g'ri narsa, bu xato narsa. Shu uchun buni nima qilinadi? Data qo'shiladi, password bo'lmagan mana shu umumiy ma'lumotlarni qabul qilish mumkin bo'lgan data yoziladi. Unda password. Shu narsani nazar tutasiz. Faqatgina mijozga kerakli bo'lgan narsani chiqarib berishga, ortiqchasini chiqarib berish kerak emas. Albatta, albatta. Keyin nimaga qo'shilmadi? Bunga agar yana mapper ham qo'shganimda, bu yerda avtomapper haqida ham gapirish kerak bo'lardi. Keyin misol yana ishimiz qiyinlashadi. Mana bu bizani endpointimiz yana bitta ishi ko'payardi. Dapper orqada qolib ketardi qisqasi. Dapper qolib ketardi, to'g'ri. Assalomu alaykum. Qanaqa aka, assalomu alaykum. Elbek, yaxshisiz, va alaykum assalom. Salomlaringiz yaxshi. Rahmat. Ming bor uzr, tadbirda bo'lib qoluvdik. O'zim tashkilatib, o'zim kira olmay qoldim. Uzr. Azarar yo'q. Menimcha zo'r ketyapti-ku. Juda ham zo'r ketyapti-ku.
ovozlar ham sifati yaxshi ketyapti ekan. Ha, demonstratsiyani o'chirib qo'ydingizmi? Tugadimi? Deyarli tugatdik. Ha, gap yo'q. Bugun e-faktorda yig'ilib anaqa bor edi. Taklifnoma tashlashgan ekan. Tadbirga qatnashib keldik. Xudo xolasa, Temur aka ham o'tirgan ekan. Hozir video kanalimga post qilib tashlayman hali gapirgan joyim qirqib. Anaqa qilib gapirdim. Nima uchun dedim? Najot ta'limda .net yo'q dedim. O'x dedi. Shunday ishlar nima? Peshonamga urdingiz dedi-yu. Dedikin gaplashib qoldik. G'alati bo'lib ketdim. Dedim u bizda kadr yo'q, boshqa narsa yo'q, ishlatuvdi. Biz mana men top beraman dedim. Eng katta community mana bizniki dedim. Bizga murojaat qiling, hammasi bizda dedim. Dars bergan odam yo'q deb olib kirmayotgan ekan haligi odam. To'g'risida mana hozir mana gaplashdikda anaqa qildik. Gaplashib bu odam tugadi, o'zi anaqa bo'lgandan keyin mashhur odamlar bilan bir marta ko'rishsam dedim-da, Eshon Qulov, Umid Eshmuhammedov, Thompson, Jahongir Polatov hammasi o'tiribdi-da, Hasan aka, Husan aka, Temur bey Adhamovlar o'tirishibdi. Sekin kel, chiqib ketdi, tugadi, xullas, tugadi-da, chiqib ketyapsam, Temur aka ham tushyapti-da. Men ko'zimga qarab bir marta qadam bossam, bir marta bosib keyin bilan teng kelyapti-da. Men meni uchasi dedim-da, o'zi, men tugadim dedim-da. Sekin kelyapsam, keldi, bir minutga dedi, assalomu alaykum deb ko'rishdi. Temur aka, yaxshimisiz deb qo'lini ushlab oldim, shunday qildi. Sanki Muhammad Karim deydi, nima deydi, nomeringiz yozasan bayarlimi dedi. A, bo'ldi yozing dedim, mana men dedim. Yozgandan keyin anaqa bo'ldi. Ism familiyani so'rab telefon qilaman bo'shab dedi. Xudo xolasa, yetdi, aniq o'zim yeta olmayman, chunki o'zim hozir bilasizlar, vazirlikda ishlaman. Unga aytdim boriladi, yana bitta joydan ham dars so'rashuvdi. Kechki paytga kunduz bu yoqda ishlasanglar, kechki paytga yetgan rekomend qilishim mumkin, xudo xolasa yaxshi aktiv bo'lganlardi o'zimizdan. Agar yomon bo'lmasdi, kunduzi Excel, kunduzi EPAMda, kechki payt najot ta'limda ishlayapti. Brendga ham yaxshi edi. Borib Ulug'bek Samijanovlar taqdirlandi anaqa bo'yicha. Tutoriallar Edvonda pikka chiqib qolgan ekan. Shu bo'yicha ancha taqdirlanishdi. Ana Nazar X'lar bordi, oyga uchirgan bola bor, Ziyodirlar. Rasa bo'ldi-da, xullas. Bugun bir energiya olib keldim ancha. Juda zo'r bo'ldi. Zo'r. Bilsam, eng qizig'i nima deydi? Men faktorga kirdim, endi bugun vobshe katta odamlar keladi. Thumbnail'da ko'rganman. Katta odamlar keladi, shunday kirib ketyapsa, odam ko'p. Bari haligi bir narsalar, u taniyman, yuzini tanish hammasini kirib ketyapmiz. Assalomu alaykum, sekin kirdik. Biz hech kim tanimayapmiz. Shunday kirsak, kirib ketyapsam, shunday monitor bordi, kirishdi. Hali bir marta men faktorga chiqqanman, xondami? Hasi meni gapirgan joyim bilmadim, yaxshi ko'rib qolganmi xolani haligi. YouTube'ga qo'ygan postini zamlab olgan, menikini qo'yishgandi, bizigini. Uni yoniga borganda meniki turadi gapirgan. Shu kirsam, meni gapirganlari paftor bo'lib turibdi haligi joyda. Men turibman, katta bo'lib krupniy edi. Keyin deyapa zarf ekan, qara dedi. Shuni qarasam odamlar, unaqa demang desam, odamlar menga qarab olyapti. Televizorda ko'rgan, meni metka bo'lganimcha bir pas anaqa bo'lib detection ishlab ketdi-da. Ular detection ishlab ketdi, televizorga qochib kirib ketdi. Sekin o'tirib oldi-da, bugun qanaqadir ichib yonib turdi-da. Rasa bo'ldi borib. Eshon qulib shunday ko'rdim. Muhammad Ali Eshon qulib, Eshmuhammed yuzi rasa bir nurli-yu. Shu keldi-da. Turibdi, qani mashhur odamlar bilan hozir ko'rishsam, nariroq o'tiribdi-da. Siz qarabdir, orqaga kechdi, qaraydi bir asabim buzib. Rasa bo'ldi bugun, xudo xolasi. Gap yo'q. Ancha energiya oldik. Hozir mana odamimizga plus gapirdim. .net uz dedim. Bizda mana dedim, o'zimiz qiylayapmiz O'zbekistonga yoyishmasin dedim. Maqsadimiz O'zbekistonga yoyish dedim. Qiylayapmiz dedim. Masalan, Najot ta'lim agar .net olib keladigan bo'lsa, mana yordam beraman men dedim. Olib keladigan bo'lsa, tarqatish yana ham oson bo'ladi. Zo'r bo'lar dedi. Shu bilan bir gaplashib oldik. Ishxonaga chaqiraman dedi. Agar zo'r anaqa kelisha olsak, xudo xolasa kelishamiz, menimcha. Kelishmaslik anaqa yo'q. Kelishib qoladigan bo'lsak, o'zimizni community'dan chiqamiz buni. Farux ham shu yerda ekan. EPAMni borlari bor. Xullas, saqlamiz. Xudo xolasa. Yana bitta oraylar yaqinda ko'payishi mumkin. Abdullo topshiruvdi. Bugun 7 chiqish kerak natijasi bo'larini ham. Xo'z, Karmaka, men birga ishlaymiz, Doniyor siz bilan tanishtirdimmi, yo'qmi? Yo'q. Men Telegramda aytib qo'ygandim. Doniyor Janiyev, men bu yerda Zoom'da. Biz birga ishlaymiz, Exadel'da.
İsimler Doniyor. Yaxshi .net dasturchi. Bugun ham ancha mani misol qayerda kamchiliklar bo'lsa to'g'rilab nima qilib turdilar. Bugun afsuski mavzu ikkita edi. Ikkita Dapper bilan nima edi? Authentication. To'g'risi 1.5 soat faqat Dapper haqida gaplashdik. Dapperni u yoqdan bu yoqdan misol chiroyli qilib o'tishga misol tushuntirishga harakat qildik. Misol uchun authentication bitta mavzu baribir qolgan. Misol uchun biz Dapperni ham Doniyor yordamlari bilan qildim, misol ko'rsatib aytib. Authentificationni misol xuddi shu proyektni davom ettirib, Doniyor tushuntirishlari agar misol ruxsat bersangiz yo nima qilsangiz. Donetirishlari uchun chunki men ishonaman-da authentification menga Doniyor o'rgatganlar-da. Muammo yo'q, muammo yo'q. Faqat keyingi streamga mi yo bugun demoqchisiz? Keyingi streamga deng. Ha, keyingi streamga mi? Ha, keyingi streamga endi. Yaxshi bo'lardi agar bizga o'zi bizga zo'r-zo'r speakerlar kerak. O'zi Elbek degan manaqasi bo'lsa kerak, networking yo'qdi degan ma'noda anaqa qilaveraymi? Elbek bo'ldi, biz xursandmiz agar do'stlar chaqiradigan bo'lsak. Agar mana pol o'tkazamiz mavzuda o'z authentication bo'lishi aniq ekan, xudo xolosa. Keyingi darsda juma kuni xudo xolosa post chiqaramiz. Pol ham o'tkazish shart emas ekan. Bitta post chiqaramiz ekan, chunki aniq mavzu, ya'ni chiroyli qilib bo'lmasa, mana shu narsani qo'yib beramiz albatta xudo xolosa. Doniyor o'zingiz nima deysiz? Nima deysiz? Doniyorni o'zlaridan eshitmadim. Ha, Doniyorga shu yerdami o'zi? Ha, yo, shu yerdaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Doniyor aka. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zi yaxshimisiz? Xudoga shukr, rahmat. Authentifikatsiya degan gap ketdi hozir. Yaxshi mavzu, qiziq mavzu, juda katta mavzu. Qo'rqinchli mavzu. Ha, u narsa bo'lmasa, programmani keragi ham yo'q o'zi. Boshlang'ichlar uchun o'tish davri. Ha, 16-17 yoshlar. O'tish davri. Juda ham bir qiyin deb o'ylayapman. Agar men hozir bu yerdagi o'tirgan ana odamlarning bilimlarini bilmayman. Men sal qiyin tushuntirib olishim ham mumkin. Chunki u rostdan ham token GVT agar shu narsa bilan o'tgan bo'lsa, juda ham bir qiyin narsalar. U undan keyin avtorizatsiyaning bitta turi bor. Hozir GVT ishlatiladi. Undan tashqari boshqalari bor. Menimcha, qiyin narsa lekin eplasa bo'ladi, vaqtga qarabda endi. Endi bugun bo'shroq edim, ozgina Elbek aytdi, qatnashing qani bir deb. Shu bir qatnashdim. Yo'q, bizda xudo xolosa 30 tagacha, 40 tagacha odam ko'tariladi, lekin stabil 15 tadan o'zimizni nima bor? 15 kishi o'tiradi doim. 15 kishi o'tiradi, hozir mana 12 kishi oxirida qoldi. Men mana shu yerda ko'rganlarim bilaman, mana bu yerda ko'rganlarim hammasi naqli yetadi, xudo xolasa. Nima deydi? Mavzu tushuntirgan mavzuingizni olib ketadigan borlar bu yerda. Mana bu yerda buzurg javob o'tiribdi, Moliya vazirligida ishlaydi. Mana Sherxon, Sherali bular qarshida Qashqadaryo dotnetchilari shogirdlar. Shohruv aka, Abdulazizlar bilaman, Farruh epandi mana, Xondamiram epandi. Yusuf boy aka, Unity'ga o'tib ketdingiz, Yusufjon aka sizmi? Milliy gvardiyadagi yoki boshqa ekanmi? Yusuf aka debman. Menimcha xudo xolasa olib ketsa kerak, Doniyor aka, siz qo'rqmasdan bitta anaqa qilib prezentatsiya kerak bo'lmasa kerak endi. Prezentatsiyaga biz uncha qo'limiz kelishmaydi. Kod bo'lmasam. Faqat kod yozishga. Ha, beda o'zi nimalar yo'q. Haligi nolovoylar yo'q. Bemalol. Xullas mana u deb ketaverasiz. Anjonchasiz. Bo'ldi. Muammo yo'q. Nasib bo'lsa bo'ladi. Xudo xolosa streamda montajini 2 kun yoki 3 kun. 2 kun yoki 3 kunda YouTube'ga qo'yamiz. So'raganlar uchun video so'raydiganlar ko'pda. Stream qilib kanalimizga qo'yib yuboramiz YouTube'ga. 2-3 kunda. Hozir gaplashib qo'ydim. Men gap aytgandim videoni boshda. Iloji bo'lsa videoni menga bersangiz, mana ham YouTube kanalim bor-ku. Shuni tasavvuramanda. Shuni tasavvuraman. Keyin misol nimani misol sizni kanalingizga linkni berib qo'ysam, bu yerda ham ma'lumotlar bor deb.
siz ham shunaqa qilsangiz qanaqadir auditoriyalarni aylanishi bo'lib. Bo'ldi. Bollarga foydali bo'ladi. Bo'ldi. Men o'zi druziyaga qo'shib qo'yganman nimani? iVlogs Muhammad sizni qo'shib qo'ydim. Hozir qo'shib qo'yaman sizni ya. Yaxshi bo'lardi ana bir-birimizga share qilsak rivojlanishimizga osonroq bo'lar. Osonroq bo'ladi deb aytar. Xursand bo'lardi. Albatta. Endi qanaqa bo'lar ekan? Bir yar nechta yil odamingiz Elbek sizda YouTube'da? 1440 tami. Alo. Bir yarim mingta nimalar? Sizlarda qanaqa subscriberlar? Bizda endi rivojlanadi. Bizda yaqinda ochilgan o'zimning kanalim bo'lardi. Hozir 700 ga yaqinlashib qoluvdi, lekin biziki hozir menimcha 100 ga yaqinlashdi. So'rab qo'y. Yo, men mayli 1.5 mingta. Yo, nima? Bilsin bo'lar misol uchun bizadan oldingi menimcha sizning internet ozgina muammo bo'lyapti, muammo aytganmaga. Yo, mani kanalim bo'ldi bo'lmasa. Mani kanalimdagi auditoriya misol uchun shunaqa community chiqqanini qancha kontent qo'yildi misol uchun, to'g'rimi? Har hafta stream bo'layotgan bo'lsa, ancha kontentni bilish kerak-da bu. Tarqalish kerak. Tarqalish kerak, albatta. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Bo'ldi, xo'p. API bo'yicha yozib beraman dokumentatsiya deb va'da bergandim, o'shani nimasiz shu yerda turibdi-da hali. Shunda GitHub'dan organizatsiya nima berganmanmi? Invitation tashladim sizga? Yo'q. Dokumentatsiya olishimiz kerak bolalar, chunki men hozir Temur akalarga katta ketib qo'ydim. Bizda hamma narsa bor deb yozishish kerak. Endi qo'ldan keyin. Endi hozir vaqt bo'lmayapti-da, shunaqa joylar bo'lib, ish bilan, o'rtoqlar bilan proyekt boshlaganmiz u ham. To'ppa-to'g'ri bitta eng kamida mavzuni yozish uchun bir kun vaqt ketadi. To'g'ri, yozgan odam sifatida aytyapti Xondamir. Keyin bitta narsani aytmoqchiman. Boshida aytdim, ingliz tilida ham kontent kam deb bir zo'r mavzular bor. Biz lekin shu narsani esdan chiqarmasimiz kerak, kuchliroq mavzularga o'tib ketishimiz kerak-da. Bu Dapper Entity Frameworklar bu boshida bu ildizi. Undan tashqari mikroservislar boshlanadi. U katta bir muammolar bu. Mikroservis tagidan keyin undan tashqari narsalar ketadi bu. Qisqasi ish ko'p. Sekin-sekin ko'tarmasak birdaniga bolalar haliga bitta gif bor bitta o'zi. Ne turganda bir universitetga kirgan birinchi kurslaringizni qarab turadi bitta kishi. Eshitdi, ko'rganmisizlar? Yana o'ylanib, nima bo'lyapti deb, yangi dasturlar chiqqanmi deb. Hozir sekin-sekin levelni ko'tarmasak. Ya asta-asta bo'ladi bu. Lekin sizni rost agar bugun tashlagan bo'lsa sizni profilingizni, mana gruppani kirganimda road map'i bormi-kan rasmingizda orasida yoki kimdirdi? O'sha C# bo'yicha ham bu qilingan. O'sha C# road map sal noto'g'ri road map'da to'g'ri yo'nalish berilmagan. Endi bazaviy to'g'ri, как бы C# boshi turadi, keyin boshqa bir ana agar Unity ga o'tib ketsa Unity ga o'tib ketdi bu yoki Xamarin ga o'tdi. Lekin keyinchalik уже как junior pozitsiyaga harakat qiladigan darajada, misol uchun mikroservislar bilish kerak baribir. Ishlagan bo'lish kerak, olmaydi. O'sha mikroservis yo'q edi. Oddiy asp.net deb yozib qo'ygandi. U asp.netdan keyin shunaqangi uzun daraxt ketadiki. Shuni o'rganish kerak. Asti gapirmang. Mastarsan bolalar birgalikda bo'lib ertam-ertam yig'ilib rivojlantirib olmasak, .net chota O'zbekistonda kumir bo'lib qolishimiz kerak-da. .net deganda mana shu yerga hammani tushunsin. Uje ushlab olishimiz kerak O'zbekistonda. Birinchi bo'lib tarqatib yorsak, qayerda bo'lsa Java, Node.js bo'layotdi-da. Masa qilib biz ham yashaylik odamlarga o'xshab. Yo'q, Java-chilar ham kam, lekin .net undan ham kam. To'g'risi. Shuda, shuni bir naqvorsak zo'r bo'lardi. Yaxshi, shu bitta ikkita chet kompaniyalari kirib qolib, .netga bo'lgan talab ham O'zbekistonda oshyapti.
Agar biz buni keng yoyib yuboradigan bo'lsak, hali misol ko'pchilik o'ylaydiki, faqatgina webni nimada JavaScriptda qilish mumkin yoki bo'lmasa PHPda qilish mumkin deb o'ylaydi-da. Endi ularni nazariyasi bo'yicha yoki bo'lmasa desktopga yana boshqa C++da qilish mumkin degan tushunchalar bor. Endi biz iloji boricha mana shu narsalarni shu texnologiyalar .NET texnologiyasi orqali qilish mumkinligini ko'rsatib bera olsak, menimcha bu ham ancha rivojlanib ketadi xudo xolasa. Bolalar web qilish kerak bo'lsa, yo'q, buni nimada emas, JavaScript emas, aynan ASP.NET yozish kerak degan tushunchalar. Shuning uchun ASP.NET'ni foydali taraflarini ko'rsatish kerak, afzalligini. JavaScript nimaga Node.js bo'lmaydi, nima uchun bo'ladi, qayerda ishlatgani yaxshi, qayerda Java ishlatgani yaxshi, bularni bilish kerak. Chunki proyekt bari har xil bo'ladi, odamlar har xil bo'ladi. O'sha yerda yana qaytib kelyapman mavzuga, mikroservis. Mikroservisda ham Java ishlatsa bo'ladi, ham PHP, ham Python, ham C# birgalikda u juda katta imkoniyatlarga oshadi. To'g'ri. Yaxshi-da. Sekin mikroservislarga o'tishni men ham kutaman, to'g'risi. Mikroservislar bilimga yo'q. Mana agar qiladigan bo'lsa, mana shuni menimcha O'zbekistonda yo'q, mana Farhod Adijonov qiluvdi. Menimcha ketma-ketli oddiy darslar chuqurlashmoqda hali. Shularda master class sifatida xudo xolasa birinchi biz o'zimiz olib chiqyapmiz menimcha. Agar mikroservislarni ham qo'yadigan bo'lsak, boshqa joyda yo'q adashmasam. Yo'q, yo'q. Yo'q, o'zbek kontentida yo'q. Rus kontentida ham kam. Menimcha ko'rmaganman men. O'zi ruschada ham, inglizchada bor. Lekin inglizchada ham kichkina bor-ku, bunaqa to'liq emas. Shunda tarqalib tashalgan mayda-mayda mavzular, lekin u qiyin buni bitta bir qanaqadir umumiy ma'lumot qilib berish. To'g'ri. O'zi mana .NET bo'yicha WPF da ham birinchi darslar yo'q edi, Muhammad Karim aka ham chiqdi. ASP.NET bo'yicha birinchi Farhod aka ham nima qildi, lekin LB aka to'liq yoritib chiqdi. Mana shunaqa qilib birin-ketin mavzularni sekin-sekin olib chiqsa, xudo xolasa texnologiya rivojlanib ketadi. Keyingi safarlarga bir Farhod Dadajonovni o'zini ham chaqiramiz va undan keyingilarga. Yaxshi fikr. Vaqti zo'r bo'lardi. Akan, yuragingiz siqamiz. Qudrat akani chaqirmoqchi edik, u aka .NET'chi yo'qroq, u aka ham aytuvdi telefon qilib. Muhammad Karim deydi, anaqa Gitaga .NET qo'shamiz, bir narsa taklif bor edi deb. Bir o'zim aloqaga chiqaman dedi. Menimcha Gitaga ham olib kiryapti. Tezroq ko'tarib olmasak buni ham yo'qotib qo'yamiz deymi? Hazil. Menimcha o'zi vaqt ham 10:30 bo'lib qopti. Men Doniyor aka tanishganimdan xursandman. Xudo xolosi keyingi safar kutaman albatta, post tast chiqaramiz. Sizam rasmiy sashab qo'ysangiz. Elbek yana ham chuqurroq tanishganimiz, o'z tanishimiz bizanchi. Yana ham bir yuz ko'rganimizdan xursandman. Qolganlar bittasini ham yuz ko'rinmayapti. Bitta mayli, xo'p, hammasini taniyman. O ikonkani ko'rmayapsizmi? Men akkaunt, bo'ldi. Pandajon akkauntdan akirayapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Agar gaplashishingizlar kelsa, o'zingizlar bemalol anaqa tura olasizlar. Bizda ozgina nima bor edi? Gapni o'zi tugataveramiz. Misol bu akalarni ham ancha vaqtini olib qo'ydik. Elbek aka, Doniyor aka, juda ham kattakon rahmat kirib shunchalik e'tibor berib vaqtingizni ajratganingizlar uchun. O'ylaymizki, bugungi darsimiz ko'pchilik uchun foydali bo'ldi. Albatta, Dapper bo'yicha o'z bilimlarini oshirishdi bolalar. Albatta, men ham o'zim ko'p joylarda o'zimga kerakli bo'lgan fikrlarda o'zim faoliyatim uchun muhim bo'ladigan joylarini qirqib oldim. Nima deydi? O'zim uchun olib oldim. O'ylaymanki, zo'r bo'ldi. Rahmat. Ko'ylarga ham xursand bo'ldik. Sog' bo'linglar. Mayli, rahmat sizlarga ham. Sog' bo'ling. Rahmat aka. Xo'p.